Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, mana boya balon taqayotgan mashinamiz tayyor bo'ldi. Tonirovkalari. Xo'p, saloniga. Mana bu eko kojadan qilingan o'rtasi teshi-teshidi, chexol taqib berdi, yumshoq. Yeyman unaqa joylarini ham bir xil qilib qo'yardi. Akoprint mayda shuda detallar qilindi. Salonida G-Class rulini qo'ydi. Tablo shu oq parchetga bo'ldi, hamma joyi matfullari alishdi. Matful shu yangi chiqqan Pioneer 725 modeldan qo'yildi. Bar qo'yildi. Har doimgidek beshprovodli zaryadka, elektronniy ruchkali parametrlar yuradigan skromni bo'lib chiroyli chiqdi. Bar rangi kojasi qora bo'lgani uchun ham sirenalarni qora kojini qilib berdi. Mana qo'l qo'yadigan joylarni biroz chiroyli bo'ldi. Orqa taraflari. Mana mashina xudo xolisa 40 km yurgan. Mashina podarkka borgan ekan. Egalari yaxshiligiga haydasinlar, xudo xolisa bizdan kuzatishda davom etinglar. Ooh.